Katta buqamiz chiqib ketdi уже mana. 57 millionga olingan buqamiz ketdi. 880 kilo akalar. Ketdi buqamiz. Ha. Dag'alligi bor ekan, lekin hali siz olgan moldan kalta ekan. Hurmatli aka ukalar. Mashina ovozimiz Mickey deyiladi, порода lari Mickey Mouse. 32 million berishyapti ekan, berilmayapti akalar. 32 million. Ha. Oyoqlari ham vashi baquvvat, bellari ham gazli narsa bu ham akalar. Zo'r. To'qol baqilargan zo'rdan akalar. Baqilgan hozir tayyor уже. Olib so'yaman desalaringiz ham, olib baqaman desalaringiz ham bemalol nima deydi haligi foydalanadigan akalar. 32 millionga berilmabdi, 40 million kam bor akalar. Bugun barakasini olmadik, barakasini ko'rsataylikchi. Necha pul berishyapti ekan. Menga hozir kilo birga oldimizdan 5 xudo Alloh olam. Mana men olaveraymi desam olavering dedim. O'zida chiqarib bersa olaman shunda. Mana shu buqamizga akalar baraka bo'lyapti. To'liq hozir ko'rsatamiz. Bo'lajak bo'lsa qoraman. Qara bir million. 41 million berishyapti ekan. Qo'sh, qo'sh, ber. Men qara birga olaveraymi oling desa, menga mo'jiza. Bu ham go'zal, gazli narsa bu ham. 5 beramiz, 3 beramiz. Alloh alam. Oling dedi, xolos naqd sizga beraman. Chol uka, 41 millionga bermayapti akalar. Qolasanda. Mana oldinda 41,5 ga so'rashyapti. 41 millionga bermayapti. Ha, ochadi ekanchilik. Mana shu buqamiz. Bu ham katta narsa. Ikki yashar bormi tog'a bu? Ikki yashar ekan. Qirg'iz? Qirg'iz. Narigi ham, u ham uni necha pul deyishyapti? Bilmayman. Nechi pul qilayotganini. Urushib tepishib. 70 30. 70 30 ham 3 ta bor ekanda. 99 bor, 99. 511lik yo'q tepasida. 41,5 akalar. Mana bir narsa qilib. Rizqimiz bo'lsa yeylik, rizqimiz bo'lsa yemaymiz. Bo'lmasa ketaveradi, bilasanmi? Endi ertalab ham Mana shu yerda ham bitta buqani savdosi bo'lyapti ekan. Uni ham o'tib borib ko'raylikchi. Mana bular beradi, bir olib beradi. Barakasi. Yozilingchi aka o'ziga bo'lmasa. Ilhom aka. Malon hali 21 ming beraman deb turibdi. Ha yo'q endi mana Yo'q, bitta gapiradi, bitta yashirashing o'ylanib. Hammasini so'rab gapiryapti-yu. Necha pulga beryapti? Necha pul beryapsiz? Yo'q. Bitta gapiradi. Qo'ringiz atrofidaman. Berasizmi? Ha bu bittasi Berasizmi? Men 35 aka. Mana akamga mehnat qilyapti. Tushib beraman demoqchi edim. Bu akam berasizmi? Tushundilar shekilli. Berasizmi molni? Shunaqa narsa bor. Keyin o'yladim. Voy, molni berasizmi? Beramiz aka. Rozimisiz? Qo'shib beramiz aka. Qo'shmayman. O'zingizni molingiz biroz sotib ber deb berdim. Sizniki emas bu mol, sotolmaysiz. Mol sizniki shekilli aka, achchig'iz kelyapti. Yo'q, unaqa ro'zani kuni meniki emas u. Mehnat qilganga qulog'iga aytib qo'ying dangal. Siz Qo'ysangiz. to'g'ri kelsa oladi deganingizga gapiryapti-da u. To'g'ri kelsa oladi deyapsiz-da. Yo'q, ko't po'tingizga tiqing deganing unaqa gapni gapirmang dedim. Xohlaganingizni so'ravering siz. Unaqa ro'zani kunida unaqa so'kinishga o'tmanglar deyapman men. Berasizmi molni? Aka beraman. Nechi pulga Berasiz berasiz? beraman. Nechi pulga berasiz? Menga qarang. Menga qarang. To'g'risida Oxirgisini ayting. Gapiring. Oxirgisini ayting siz. Men 25 deyapman. Yo'q, bo'ladiganini ayting. Bo'ladigan 25 og'zingdan gapir. 22 million beraman, berasizmi? Qo'shib beraman. Berasizmi 22 millionga? Qo'shib beraman. Berasizmi 22 Qo'shib million? beraman aka. Yaqinda ko'tiga tiqayin bunaqa deb 22 millionga berasizmi? Berasizmi 22 millionga? 25 deyapti-yu. Eshiting, 22,5 million beraman, berasizmi? Berasizmi? 25 deyapti. 22,5 million beraman, berasizmi? Siz sotmaysiz. Berasizmi? Ey, og'zimdan chiqdi, sana beraman. Berasizmi? Berasizmi? Bering. Bu yerda mo'ljali baland ekan, sen kichik-kichik qo'shgan. 22,5 millionga berasizmi? Berasizmi Tursunal aka? Beraman aka. 22,5 ga berasizmi? Men senga nima deyapman? Bo'ldi degandan keyin bo'ldi-da, yig'ishtir. Lekin ustiga sotsa xafa bo'lmang. Mehnat qildim demang. Sota olsin bo'ldi. Endi bozorda bu Ustini sotib olsin. Yo'q, yo'q, yo'q. Sotib oling. Ustini sotib olsin. Olmayman, olmayman. Omad ko'rsin men. Mehnat qilganiga hurmat qilib aytyapman. Mehnat qildi. Yo'q, haliginda savdo Mehnat qilganiga aytyapman. Ya ko'tiga tiq degani u yaxshi gap emas bozorda ko'pchilik. Bunday narsada savdo qilayotgan odam 100 mingga ish yo'q. Men hurmat qilgan jangga yana 100 ming gapirib qo'ydim uka senga. Xo'p deydi, xo'p to'g'ri. Ya, xo'p to'g'ri. Ya yomon bo'lmayapti. Sizga agar qarab turing, yo'lkirasi 100 ming o'tib berdim, vallahi. Yo'q, unaqa qilma uka. Har doim qadi ekan. Jon uka, seni gapirgan gapingga tanib bilib, aytib bilasiz deb Aka bitta narsa aytaymi? To'g'risini aytaymi? Hozir endi keldim. Dodim o'zi. Ya, menga qara, qadringga yetib aytyapman. 1 million u yoq bu yog'i yo'q. 100 mingdan 200 ming yo'l kirasini o'tib berasan, hozir baraka. 100 ming o'tib beraman. 100 mingga olmaysan. Aka 100 ming o'tib beraman xolos. Seni deb boshqa Bering 50 ming nima bo'ladi? Yetilab ketmayapman a. Aka foyda beryapti, Foyda beryapsiz, rahmat aka. Endi bor, aka bitta narsani aytaymi? Qarab turing. 10 ming qo'yib olib, sizga qo'yib olib, ro'za oz, ro'za bunaqa ayollar yaxshi deb beryapman, bu yoq qo'shmaganligi uchun, to'g'risida. Ya xursand bo'lib orinmasdan ayta olmaysan Aka, oling, lekin oshig'iga sotardim. Просто sizni hurmatingizdan sotdim aka, to'g'risida. Lekin borib 39 millionga ham bo'lmaydi. Bo'ldi, qilamiz. Yo'q, so'ramang, bitta narsani aytaymi? Просто men 35 millionga ostida sotardim. Qarab turing. Tushunmayapsiz, tushunmayapsiz. Просто sizga sotdim xolos, 100 kam. O'zi 39 oshib sotaman. 100 kam 39 gami? Akalar mana shu Mana u yoniga baylab, u yoniga. 100 kam 39 ga ketdimi bu? 100 kam 39 ga olindimi? Keling, 100 kam 39 ga olindi akalar mana bittasi. Nech pul? 13. Mana bittasi. Mana ikkinchisi mana. Oni o'yib 100 kam 39 ga olindi. Bu mol kimdan ekan bu? Akalar, bu yerda boqma buqalarni qatoridamiz. Katta buqalarni ko'rdinglar. Endi boqma buqalarni. Necha pulga oldinglar buni? 14 million 300 ga olindi akalar. Bu sizlardanmi aka bu? Necha pul ekan buni puli? Puli necha? 20 milliondan akalar. Hurmatli aka ukalar, 20 milliondan boqmalariga o'tdik. Hozir u yerda bitta sotildi 39 million. 100 kam 39 millionga ikkitasi sotildi akalar. Bunimiz endi shved, mo'g'ul orqalari. Go'zal ekan. Aka mana olib qo'yasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Go'zal ekan qaranglar. Alo. 20 million kami bor deyapti. Bu necha pul bo'ldi bu? Buni 17,5 berishyapti. Aha. Uzunliklari ham zo'r bo'lsa. Go'zal ekan umuman. Toza bo'lsa aka. Oyoqlari uzun akalar. 17,5 berishga bermadi. Yo'qmi? Bo'lsa beramiz aka. Telefon qilaveradi. Hali uyda bor uyda. Qarang, go'zal ekan. Nomeringizni aytingchi. 94lik. 94lik. 843. Aha. 10 10 10. 94lik 843 10 10 raqamiga bog'lanaverasizlar akalar. Gazli narsalar mana qaranglar, orqalari ham Yaxshi. Olib chiqib qo'ydik. Aha. Kasal bo'lmaydi endi. Akalar, yashovdan chiqqan narsani olaverish kerak, sababi tez o'zgaradi. O'zgarishga kelib qoldi. O'zgarish tez o'zgaradi, mana qaranglar akalar. Haqiqatan uzun narsa ekan bu. Cho'jani. Mana qaranglar. Nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, mana uni 15,5 ga olinibdi mana. Olamiz. Aka, buni oldinglarmi buni? Necha pul berdingiz bunga? 16,5. 16,5 akalar, mana bu buqamizga. 16,5 beribdi. Bo'zay hali bular shu Hozir keyin 8 7 8 oylik bo'zaylar. Bo'ylari 1.10 dan baland. Ha? Aka, oldingizmi buni? Yo'q. Necha pul bo'lyapti buni? Endi ko'ryapti, oyog'ini ko'ray deyapti. Oyog'ini yashovdan chiqibdi. Yashovdan chiqibdi akalar. Oq tumshuq. Shvedchalardan Sal necha oyga oldingiz buni? 8 oyga olinibdi akalar. Ha, endi buni hazil ekan. Bo'ylari 1.20 bor. Ko'ray deb chiqdim. 8 oyga olinibdi. Gazli narsa bu ham. Bu necha pul ekan bunimiz? Ha? Bu limuzinmi bu? Kalmutmi? Akalar, kalmut ikkitasi. 35 deyapsizlarmi? 45? 45 akalar ikkitasi. Kalmut paroda zotli buqalarimiz. Ha? 17,5 ga oldim. Qaysini? Buni 17,5 ga olinibdi. 17,5 ga olinibdi bu qaranglar. Gazli bu ham zo'r ekan. Manosichi mana. Bu necha pul bo'ldi bu? Qanchadan qaytdi bu? Janob, bu ham zo'r narsa ekan. 17 700 ga bermadim. 17 700 ga bermabdi ekan bu qarang. Orqalari dahshat ekan bu qarang. Ha, men olyapti. Mana ham olib qo'ying. Polo qo'ying. Bu ham gazli narsa. Chaqiradi. Bu ham hozir. Gazli narsa ekan. Mana shuni 17. 800 ham qildik. 17 800 ham qildingiz, bermadi. Akalar 17 800 qilibdi mashina ham bermadi. Mana qalmutni qaranglar. Ketyapti mana ikkitasi. Qonunimizni nima olindi bu? Akalar, endi boqmalarini sizlarga taqdim etamiz. Sekin-sekin. Kimdan ekan bu? Mana shu. Bu sizdanmi? Aka, bu necha pul ekan bu? 20 million. Necha pul berishyapti bozor? Bozor har xil beryapti. 17 18 berdimi? 17 berdi. Akalar, bozor 17 beribdi. 20 million kam bor. Bu ham gazli zo'r. Bek uz. Ha, akalar. Chiroyli narsa. Bularda hali baqaydigan novvoschalar olib bir chini yalatib tursalaringiz 2 oydan keyin o'zi rezultatini ko'rasizlar. Oyoqlari ham go'zal. 17 ga berilmagan. Nomer qoldirasizmi? Yo'q, nomer telefon ishlatmaysiz.